Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz obunachilar, kanalim kuzatuvchilari. 18-yanvar sanasi bilan Kobaltlar qatoriga yetib keldik. Egalari ruxsat berganlaridan narx-navo bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Yakshanba, 18-yanvar. Aziz do'stlar, sizlar Ulxon tog'a kanalidasizlar. Uydagilaringiz naqd pul olishi uchun siz ham naqd pul yuborishingiz shart emas. Shuni bilarmidingiz? Uydan chiqmagan holatda Yubor mobil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollarida naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq Yubor mobil ilovasini yuklab oling va qulayliklaridan bahramand bo'ling. Sizlar bilan men kanal admini Ulxonman. Video boshidan like, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mana bo'lmasa boshladik. Sotiladimi? Yil necha ekan? 23. 23, пробег i? 112 ming. 112 ming yurgan 23 Cobalt bilan boshladik, aziz do'stlar. Narxi qancha, aka, buni? 11 so'rayapmiz, aka. Monitorlar qo'yilgan. 11 ming so'rayapmiz deyapti egalari. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol. Cobalt. Metallar qo'yilgan ekan. Краска qanday, aka? Faqat крыло da bor. Faqat крыло da bor ekan shu joyda. Qolgan joylar toza. Toza. Yaxshi. Narxini qancha dedingiz? 11 so'rayapmiz. 11. Telefon nomer? Qiziqqanlik. 90lik. 90lik. 333 333 93 44. 93 44. Bitta shumi или bu ham sizdan? Yo'q. Bitta shu, o'zimniki, dehqon. Ha, dehqon o'zingizniki. Yaxshi. Buchi, bu akamizchi? Aka, siznikichi? Qo'yib ketamiz. 22, 53 ming yurgan ekan, ha? 22, 53 ming yurgan. Ko'rsatib ketaveramiz. Qo'shimcha ishlab turibdi. Mana umumiy uzoqdan ko'rinishlari. Narxi, краска Eshikda bor, shopir eshikda. Shopir eshikda. Uni ham qo'yaver, buni ham qo'yaveramiz. Narxi 10 200 bo'lsa beraman. 23 ekan, qani shu. Qancha bo'lsa? 10 200. 10 200 bo'lsa beraveramiz, ha. Tayyor, чехол, hamma narsa bor. Qo'ydik. Ana orqalari. Sekinroq oling, sekinroq oling deyuvchilar uchun mana sekinroq olib ko'rsatamiz. Og'aynilar, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Akamiz aytib o'tdi, men g'anishi bilan chalg'idim. Mana запаска, balon, домкрат, ключ, чётко turibdi hamma joyi, mana ko'rishlari mumkin. Narxi qancha dedingiz, брат? 10 200. 10 200 kami bor. Telefon nomer? 94. 94lik. 994. 994. 25 28. 25 28. Dehqonmisiz? Tirikchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Yaxshi. Bittami, aka, bu ham sizdami? Lacetti bor, qara. Qani? Oladi shuni. Qani? Bitta ayting. Shuni olib ko'ring. O, anavimi? Mana, orqasi ochib tepaga. Ha. Odam bormi? Pulimi? Lacetti oltita odam bormi? Variantga. Bitta Lacetti chiqib qoldi Cobalt orasidan, 2013. Narxi 7000 dollar. Ko'rishlaring mumkin, mana yuztalik metallari bor ekan. Lacettini alohida video qilish qiyin. Bugun nimaga desanglar, mashina kam. 2013, mana avtomatida. O'shaning uchun shu Cobalt orasida съёмка qilib o'tib ketamiz. Ko'rishlaring mumkin. Narxi 7000 dollar. Tinig'idan ekan lekin. Чётко taxlab qo'yilgan ekan. 13. Bundan keyin Lacetti Gentralar chiqqan, buni ko'pchilik biladi. Zo'r holatda ana yuklari bor ekan. Bemalol qiziqqanlar aloqaga chiqaverasiz. O'sha Lacettini egasini nomeri ayting. 99. 99lik. 145. 145. 45 25. 45 25. Aloqaga chiqaverasiz. Rahmat. Bu sizlardan qo'yamiz buni. YouTube'ga qo'yib ketaveramiz. YouTube'ga qo'ysak bo'ladimi? Ha, shart emas, mayli. YouTube'ga shart emas. Aka, hormang, yaxshimisiz? Yil necha ekan buni? 2013. Ha, yili pastroqdan, aziz do'stlar, 13. Краска lar top toza. Narxi? 8 mingdan o'tib beradi. 13 ekan, anish. 8 mingdan o'tib beramiz, a? Yaxshi. Telefon nomer qiziqqanlarga? 88. 98. 88. Ha, 88. 805. 805. 22 33. 22 33. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Cobaltni eskirog'idan, yili eskirog'idan so'raganim uchun, narxi kamrog'idan so'raganim uchun. Mexanika Cobalt. Bemalol alohida chiqaverasiz. Cobalt. Nardagiri Bespravi Cobalt bor ekan. Mana. Bespra 26 389 02 00. Egasi yo'q ekan. Egasi bo'lganda tushuntirardik. Messini degani bor ekan bu yerda. Aka, nechi pul aka? 26. 13,5 mingga, mana 26. 26. Без пробег mi? MCM mi bor? MCM, ha. MCM. Style MCM. 26. Без пробег. 23 bor ekan bitta. 23 shumkalari bor. Qancha yurgan dedingiz? 80 ming yurgan ekan. Deyapti. Tonirovka ruxsati, kraska toza ekan. Polifla qilingan monitorlarimiz bor. Monitorlar bor, chexol polik qilingan. Ana, orqadan umumiy ko'rinishlar qo'shimcha. Narxi 11 200. 88lik 838 11 55. Keyin 21ga 22si bor ekan paketda. Kraska toza, 84 ming yurgan. Bu benzinda ekan. Ehtiyot, quloq. 84 ming yurgan, benzin, kraska toza ekan. Diskalari. Cobalt. So'raganlar uchun. Faqat naqd. Bank ham chiqadi, bular 1300 bilan bank o'zgartiradi. 1300 bilan bankka chiqadi, naqdga 10 200 deyapti. Telefon nomer. 21 mexanika Keyin 170 ming. 21 mexanika bor ekan. 170 ming yurgan. Egasi. 21 mexanik. Kraska toza, metan gazlari bor ekan. 2000 2200 bilan bank bo'ladi bu yer. 2200 bilan bank bo'lar ekan. Telefon nomerlarini yozib qo'yibdi. Bu men ham ochaman, to'xta. Kraska qanaqa ekan? Пробег o'ziniki, kraskalari toza. Kraskalari toza, пробег. Narxi qancha dedingiz buni? 10 ming. 10 ming. Buni narxi 10 ming ekan. 97lik 722 87 10 ming. 13 bor ekan. 80 ming ekan. Telefon nomerlari ham 99lik 35 55 89. Kraska tozami? Kraskani mana shunda пятно chasi bor. Qolgan joyi top toza aka. Toza. Narxi qancha? 7800 so'rabmiz. 7800 ekan. 7800. Variantida. 7800 so'rab turibmiz deyapti ekanlar. 99 555 55 89. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaveramiz. 99lik 35 55 89 telefon nomerlari. 7800 ga Cobalt. Bu top toza bu. 14 ekan, ha? 144 ming yurgan benzinda. Haydasan. 144 000. Narxini 8000 so'rab turibdi. Ta'mi bor, telefon nomerlari yozilgan 99 305 55 85. Oxiri 5 5 89 oxiri. 5 89. 5 5 89. Cobalt so'raganlar uchun. Singli abagriflargacha bor ekan. Qo'lib ham bo'ladigan. Sog' bo'linglar, salomat.